keyin bilan spokoyno o'tirib shag'amlarni yoqib qo'yib romantika qilishga nima deysiz? Keling, man sizga mana mana shu kvartirani ko'rsatib beraman, aniq yoqadi sizga, aniq kenayimga ham yoqadi. Hop, kvartiramizga kirib kelish asosiy eshigini ko'ramiz. Kirganimizda o'ng tarafda mebel qilingan, kir mashinalar ham mana shu mebelning ichiga joylashtirilgan. Endi chap tarafga o'tadigan bo'lsak, dekorativni katta chiroyli biz oynani ko'ramiz. Kvartiramizda 100% dizaynerskiy loyiha bo'yicha bitkazilgan. Endi bu tarafdan birinchi ko'radigan xonamiz bu umumiy yuvinish xonasi, hojatxonalari bo'ladi. Juda bogat, ya'ni katta-katta kafillardan tanlanibdi, ishlatilgan narsalar hammasi eng sifatlisidan qo'yilgan, o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Endi bu yoqda biz studiya formatda mana xolga kiramiz, divanli zona qilingan, televizorlar, qo'shimcha kartinalar, bu yoqda oshxonamiz zonasini ko'rasizlar, 4 kishilik stol o'rnatilgan va oshxona mebel texnikalari hamma narsasi tayyor holatda. Oshxona orqali biz katta balkonga chiqsak bo'ladi va yotoqxona orqali ham chiqsak bo'ladi. Bu yoqda e'tibor beringlar, eshiklarga skriti hozirgi kunda eng trendda bo'layotgan, eng zamonaviy stildagi eshiklar o'rnatilgan. E plus yana konditsionerlari ham bor. Kelinglar. Marhamat. Yotoqxonani ko'ringlar. Juda did bilan, yorqin rangda ta'mirdan chiqarilgan minimalizm stilda va bu yoqda yotoqxonamizda kattagina sizlar qo'shimcha garderob ko'rasizlar. Marhamat. Mana yotoqxonamizda ham qo'shimcha endi konditsionerlar o'rnatilgan. Endi mana televizorlari. Xullas, bitta gap bilan aytganda, kvartiramiz o'zingizlar ko'rib turganingizdek 100% tayyor holatda, 50 kvadrat metr kattalikda. Boy aytganimdek, yotoqxona orqali ham biz kattagina balkoniga chiqishimiz mumkin. Ikkinchi mana mana bu narsalarga ahamiyat berib qo'yasizlar. Napolni konvektor deydi. Adashmasam, biladiganlar kommentda yozib yuborasizlar. Tashqari katta panoramali oynadan keladigan muzdek havoni o'zga yutadi va o'zidan issiqlik chiqaradi. Xullas, menga rasa yoqdi. To'g'risi yashayvergan bo'lardim. 50 kvadrat metr, 2 xona. Endi bu kvartiramiz qayerda joylashgan, lokatsiyasi qanaqa, qaysi novostroyka, tashqariga chiqib sizlarga aniq ma'lumot beramiz. Videoni o'tkazib yuborishga shoshilmanglar, narxini ham aytamiz. Ketdi. Agar sizni mehmonlaringiz juda ham ko'p bo'lsa, bu novostroykada bundan umuman muammo yo'q. Mana shu kattagina mehmonxonani bitta kunga bron qilib, bepulga foydalanib, bu yerda bemalol mehmonlaringizni kutishingiz mumkin. Mehmonxonani qo'shimcha yana oshxonalar bilan birgalikda foydalanasiz. Bu novostroykada yashaganingizdan keyin fitness zalliga umuman pul to'lamaysiz, sababi ayollar uchun, erkaklar uchun alohida fitness zonalari qilingan. Xohlasangiz ertalab, xohlasangiz kechqurun bemalol bu yerdan bepul foydalanishingiz mumkin. Sizlarga ko'rsatgan kvartiramiz Yakkasaroy tumanida qurilgan kislorod turar joy majmuasini 6-chi qavatida bo'ldi. Xo'p, endi narxi nech pul ekan deyapsizlarmi? 179 ming dollar so'ralyapti. Albatta kelishiladigan joylar bo'ladi. Novostroykamizni, kvartirani sharoitlari yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Salomat bo'linglar.